Yantoni gullaganlari mana. Mana gullari yantoq. Endi mana bitta mana bunaqasi ham bor ekan. Mana bunaqa mayda mayda. Rosa ko'payib ketibdi tepada. Qarang. Buni ham bir qanaqadir shifobaxsh xususiyati to'g'risida ma'lumot bo'lsa ishlatsa tuzuk. Mana gulini qarang.